bir yatak yatsızmı Eymen? Olmay çağırıp yamsız. Ha bo'ldi. Rahmat da. Yaxshimisiz? Meni bir ishga chaqirib qolibdingiz. Men Gapingiz bo'lsa tezdan. Meni bundoq ovar qilmang. Men kirib ketaman. to'xtan kirib ketmang. Boshqa ishim yo'q. Faqat sizga ozroq talabim bordi. Qiyindaga. Bo'lsa bundan keyin chechingizni bu xil posonda tarmon bo'lsangiz. Chechposoningiz o'zgartirasiz vaqtiga. Nima Biroq bu xil posni tarimsam, sizga nima foydasi bor? Siz azaldan chechingizni bundoq posonda tarmaydingiz. Lekin shu kundan keyin siz davomli chechingizni mushtoq posonda tarib keldingiz. Sizni ko'rsammi, shu kuni esimga kelib qoldi ekan. Ma'qul. Chechimdan posni o'zi yapsam, meni endi ovar qilmaysizmi? Shundoq. Sizni endi hargiz ovar qilmayman. Yaxshimisiz shekilli. Yaxshimisiz shekilli. Nimani yipolashtirmaysiz? Chechimdan posni o'zgartirib versam, bundan keyin meni ovar qilmaydigan bo'lgandingiz-ku. Kechirim. Rostga qilsam, sizni chiqib faqatla amalsiz qoldi. Shu kunga munosabatlik har qanday narsani ko'rsam, siz esim kelib qoldi ekansiz. Shuni bo'lsa bundan keyin cho'qingizni kiyingan bo'lsangiz. Ma'qul. Deginingizda qilay. Endi u ovar qilmaydigansiz. 准备发放ovar qilmayman. 因为没有定好发放。 Yaxshimisiz? To'xtang. Sizga gapim bor. Nimanda odamni bezor qilasiz? Men sizga necha qitim deyman. O kundagi ishlar muhabbet emas. To'g'ri. Men shu kundagi ishlarni muhabbatmikin deb o'ylab qolib ekanman. Kechiring. Men endi erki unutish. Men faqat shu kungi munosabatlik har qanday narsalarga yo'liqmasamla, ularni o'ylamsamla, cho'qim shu kuni unutib ketalayman. Shun sizda o'tinig'ini oxirgacha menga yordam qilishingiz kerak. Qanday yordam? Bo'lsa, bundan keyin mavsum qiz osmoqni bo'lsangiz.
Yaxshimisiz? Demiş. Ben 13 tegishli kishilar meni bak qiynab ketdi. Qandoq qilsam ko'zimga nimalarni ko'rdim, sizni bak eslab ketdim. Yine endi nima qilsin deysiz? Oshkunkaga oilamizni nega bo'lsangiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Beni nima chaqirib qoldingiz? Ben yo'qlik chiqdi, hech narsaning hammani yo'qotib bo'ldim. Endi nima qoldi? Siz. Men nima qilib beraman? Endi meni nima qilsin deysiz?